Abror Muxtor Ali ozodlikka chiqdi. Yulduz Usmonova yana muxlislarini qattiq haqorat qildi. O'xshagan baqiroqlar yo'q edi. Nimagadir yangi muxlisga o'xshaysiz. Ilakishib kelib qolganlardan shekilli. Va shunga o'xshagan barcha ma'lumotlarni bugun sizlarga taqdim qilamiz. Aziz yurtdoshlar, aynan Yulduz Usmonovaning ushbu xarakteri, ushbu holati sizlarcha qanday? To'g'ri yoki noto'g'ri? Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz, chunki Yulduz Usmonovani o'zi shaxsan bu videoni tomosha qiladi va siz yozayotgan har bir fikrni o'qib chiqadi. Va agar malol kelmasa, aziz yurtdoshlar, osmonda yurgan ba'zi bir insonlar pastroqqa tushsin, hammamiz tengmiz deganlar like bosib qo'yadi degan umiddaman. Siz bosgan like sonini ko'rib, o'sha tepada yurganlar xulosa qilib oladi. Videoda boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz aynonda aynan Max Madiyev kanalidasiz. Kanalda mehmonlar yengil obuna bo'lishini tavsiya qilaman. Ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra, Abror Muxtor Aliyev xabarlar bor, bir necha kun oldin 15 sutkaga qamalgan edi va advokati apellyatsiya bergan holatda ham ozodlikka chiqmagan edi. Mana o'zini 15 sutkasini to'liq ado etib ozodlikka chiqqanligi haqida xabarlar yetib keldi va xursand bo'ldim ozodlikka chiqqanligi uchun. Xo'p, ikkinchi masalaga o'taman to'g'ridan-to'g'ri. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova aytishlariga ko'ra, yana konsertda muxlislaridan biriga juda qattiq gapirib yuborgan. Kelinglar batafsil tomosha qilsak. Aynan o'sha baqirgan holatini videosi hali yetib kelgan yo'q. Tez orada menimcha u ham internet tarmog'iga chiqadi. Eslatib o'taman, bundan bir necha yil oldin ham konsertida aynan xalqqa qarab baqir chaqir qilgan edi. Aziz yurtdoshlar, ushbu holatga ikki taraflama qarash imkoniga egamiz. Birinchisi, haqiqatan ham to'g'ri taraflama qaraydigan bo'lsak, Yulduz Usmonova aynan konsertga kelgan, balki tarbiyasizlik qilgandir, baqirgandir, xalaqit berganligi uchun primo gapirgan bo'lishligi mumkin. Xo'p, ikkinchi tarafdan Yulduz Usmonovani konsertiga bilet olib, palon pulga oldirog'idan va vaqtdan qochib, sharoitni yaratib o'ziga konsertga tushgan insonga bunday qattiq gaplar menimcha to'g'rimi? Menimcha yoki yo'q. Albatta, ikki taraflama qaraydigan bo'lsak, xulosa kelib chiqadi. Aziz yurtdoshlar, bu orada fikrlaringizni kutib qolaman. Aynan bu mavzuda ko'chada ham video olishgan edi Yulduz Usmonovani bu ish to'g'rimi yoki yo'qmi deb. Bu haqida ham ba'zi bir kelishmovchiliklar yuzaga keldi. Yulduz Usmonova yana muxlislarini haqorat qildi. Ayni shu kunlarda Xalqlar do'stligi san'at saroyida O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning 15 kunlik konserti bo'lib o'tmoqda. Unda primadonna avvalgi yillardagi konsertida yuz bergan holatga ishora qilib, muxlislardan biriga haqoratomuz so'z ishlatgan. Sizga o'xshagan baqiroqlar yo'q edi. Nimagadir yangi muxlisga o'xshaysiz. Ilakishib kelib qolganlardan shekilli, deya kulib qo'ygan qo'shiqchi sahnadagilarga qaratib. Eslatib o'tamiz, Yulduz Usmonovaning 2023-yilgi konsertida ham shunga o'xshash holat yuz bergandi. Unda qo'shiqchi zalda shovqin ko'targan muxlislari bilan janjallashib, hammaga jim o'tirishni buyurgandi. San Yulduz, oldin la'natni nima ekanligini bilib olgin. Ulamolar la'nat molni nuqsonligida emas, yuzni qoroligida emas deganlar. Yaqinda ahli ilm domlalarga o'xishding, bir qancha gaplar qilding, shallaqilik qilding. Shaxsan o'zim seni aytgan qo'shig'ingni ham, boshqangni ham sariqcha qila olmayman. Chunki sen shunga munosibsan. Yana mana shu kommentariya berayotgan insonlarga bir taklifim borki, hoji oyasiz, hojisiz deb gapirayotgan. Hojilikni bunga hech qanaqa aloqasi yo'q. Hojilikni o'ziga yarasha sifati, o'ziga yarasha odobi, sharmihoyosi, iffati, taqvosi bo'ladi. Musa alayhissalotu vassalom ham "Mani ham eshagim borgan shetga, hojaka deylar" deganlar. Hojiligini qo'shmaylar. Hojilarimiz ichida taqvosi bilan, odobi bilan hammaga ibrat bo'ladigan, o'rnak bo'ladigan insonlar bor. Bu badbaxtni ularga tenglashtirmaganlar. Yulduz Usmonovani men ko'rgani ko'zim otgan o'qim yo'q, ochig'i. Rostdan. Rostdan ham, rosa yomon ko'raman. Ashulasini ham, o'zini ham yomon ko'raman. Vau. Wow. Aziz yurtdoshlar, xulosani sizlardan kutib qolamiz. Sababi san'atkorni ham san'atkor qilgan, deputatni deputat qilgan, domlani domla qilgan xalq bo'ladi. Sizlar fikringiz bizga qiziq. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.
Ushbu videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingiz yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimativ kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.